Big Ben, Westminster. Mana bu yerda Londonda arxitekturalari Mamion Park, Hammond Palace. Hozir qurilish sotdi deyshadi. Hozirda masalalar o'tishdi. Ham bor, o'ynayotgan ham. Yo'qda, daryo Westminster. Bularda pul javob berishlar. Mana hozir reytingga pul javob berdi. Har 300 metrda ko'proq qilingan ko'rasiz. O'tgan ekan. Qarang, odam qochib mana bu millat turuvchilari, millat turuvchilari hammamiz ketamiz. Londonda eng tepasidamiz. Mana bu yo'la dahshat qilingan. Assalom, shaharimiz. Bizani gasisiyona mashdi. Shu yerga yaqin turibmiz. Ha, chiqishga arzigan deysizlar. Booking yana. Hop. Ovalay booking. Ha, ovalay high park. Ho, orada deb turgan. Bu anu yashil anu zalada portlaydi. O'sha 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 O'rtoqlar eng yuqorisiga chiqdik. Mana eng yuqorisiga chiqdi o'tishgani. Dahshat. Muxlislar, kelishinglarni tavsiya qilamiz. Nima biz internet ishlamay qoldik o'shanga? Ishlamayapti. Qora xalqda shu. Nimaga bitta gap kishi uradi? Chiroy pashu o'ldirmagan. O'zi menga ana sim karta chiqmaydi, abdan chiqmaydi, berdilar. Ha, nonga o'tdi. Vau. Bu ette zor para bu attı.